Shahlo Beauty salonida bir kunlik kelin obrazi qanchaga tushadi? Qani ketdik. Mayli osmonda oy bo'ling, omon bo'lsangiz bo'ldi. Sizni tomosha biz ko'rib tursak bo'ldi. Yaqin orada chiqqan kinolarning ichida bitta qarashingiz dunyo rekordlarini urdi. Atiringiz hidi har tomonga taraladi. Noz noz nozingiz yuragimni yaraladi. Mana shunday chiroyli obrazlar qidirmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga murojaat qiling.